Anca vaqt chetda yurib, uyga kelgan birinchi kuning. Dada, bitta meni kutib olishchi, shuncha tayyorgarlik ko'rdilaringizmi? Sog'inib qolibdi bolam, seni ko'rmaganimizga qancha o'qib ketdi. Voy bolam ey, buncha o'zib ketding. Kecha kunduz tinmay ishladim. Uyga pul jo'nataman deb ovqat ham yemaganga o'xshaysan-da sen bola. Bo'ldi hozir uyga yur, dakan xo'rozni kallasini olib osh qilamiz. 20 ta shashlik ham qo'yib yuboringlar. Shashlik? Obizga birontang ish bermanglar, charchab kelgan. Damini olsin. Ovqating damingda o'g'lim. Rahmat dada. Bir haftadan keyin. Aldandim, qanday aldandim? Bolam dam olib ketasan, seni sog'inib ketdim, kel desa laqqa ishonib ketdim. Ihay! Hali ham uy bo'lmadingmi? Tezroq o'z samoyingdagi bedani ham olishing kerak. E, dada, abid bo'lib ketdi. Shashlik bashlik bo'lsa takas qilib yuboring, boshdan ham issiq o'tib ketdim. Issiq? 60 gradus issiq bo'lyapti. Hozir ayang aytaman, bir kasa chala qo'yib beradi, ichib olasan, issiq pissiq o'tmaydi keyin. Ishtaha tez-tez. Qilmayman, e! Hamma narsa olindimi onasi? Hammasi olindi dadasi. Faqat shu mahallamizdagi magazinga maqoqlagan kunga kelibdi. Ertaga ishona olsangiz bo'ldi. Xotin, har bir kun bu bizga berilgan imkoniyat. Kel shuni bugun ola qolaylik. Ertaga bormizmi, yo'qmizmi? Qayerdan bilasan? Ertaga borib prinsessa saloniga sochlarimni mukofotga qilsam bo'ldi, chunki u yerda katta skidka ketayotgan ekan. Bugun bor, ertaga yo'q insonlarmiz. Qaydam, balki ertaga yoningda bo'lmasligim mumkin. Nafasingizni siqiling. Bugun bora qolaylik, xotin. Natijani qarang, qalay chiqibdi. Yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi. Xursandmisan? Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Narsalarni amallab o'zing uyga olib kirib, men ishga ketdim. Ishxonadagi o'rtog'im komaga tushib qopti. Uni o'rniga ham o'zim ishxonada bo'laman. 3 kun uyga kelmasligim mumkin. Bolalarga yaxshi qara, xotin. Xo'p, dadasi, o'zingiz ehtiyot qiling. Sichirik bo'lsin deb ish qilib. O'xshadimi? O'xshadi. Senlar bilan toqqa chiqsam yomon qiyin bo'lib ketdi. Voy, yozdi ham yarim o'tib ketib qoldi. Bahona qilavermasdan o'rtoqligim bilan qo'shilib toqqa dachaga chiqib tur. Videoni kerakli odamlarga tirs etkizib jo'natib qo'yasiz. Suv. Ijaqda kezdi suv. Onda nega bari qaytma. Qora ko'zlar meni hayron. Voy, obit aka marojni, marojni olib bering. Voy, hozir marojni deding-ku? Nima, men o'zim uchun so'rayapmanmi? Bolamiz yegis kelyapti. İkita marojni berib yuboring. Obid aka, shashlik yegim kelyapti. Malika hozir ovqatlandi-ku. Men o'zim uchun so'rayapmanmi? Somsa yegim kelyapti. Qulupna yegim kelyapti. Shilpildoy yegim kelyapti. 18 yil ovqat yemaganmi? Nima balo bu? Bolamiz uchun. Bo'pti, bo'pti. Qulupna yegim kelyapti. Dudlangan baliq yegim kelyapti. Hozir bir hovuch qor bo'lsa, g'irchillatib yeberardim. Kompot chiqim kelyapti. Aytgan hamma narsamni olib berdingizlar, rahmat sizga. Malika, endi agar iloji bo'lsa bitta. Voy! Uyalmaysizmi? Bu nima qilganingiz? Meni kimda bo'ylab olasiz? Odam ham shunaqa bo'ladimi? Bunaqa narsalar hammasi to'ydan keyin bo'ladi, tushundingizmi? Ey! Odam o'zini eri bilan ham shunaqa qattiq hazillashadimi? Ha? Sizlar nima deb o'yladinglar? Chumishlar. Taktaki rogashdan ot, raftoru hayrafdan ot. Obid aka? Mekoni az dur ilab xan. Miyassar? Jonimni kuydirgan ozorlaringdan, ozorni makoni gulzorlaringdan. Eh, senga qo'llarim yetsaydi qani, sevgimni olardim bozorlaringdan. Bo'yningga ilingan tillolar bor jon, visolga yetolmay ko'ngillar sarson. Borimni berdilar. Obid aka, bilaman meni qattim yaxshi ko'rardingiz, lekin yo'llarimiz ayro ekan. Alvido. Muyassar, shoshma.
Anchadan beri senga bir gap aytaman deb aytolmay yurgan edim. Nima? Yana meni qattim sevishingizni aytmoqchimisiz? Yo'q, qanaqa sevgi? Agar iloji bo'lsa iltimos orbit chaynab yur, o'shani aytmoqchi edim. Nima? Dada qo'shnining bolalar karatiga borayotgan ekan. Men ham borsam bo'laman? Karate nima kerak menga? Undan ko'ra mollarni boq. Dada qo'shnimiz o'g'li kollejga kirayotgan ekan. Men ham kollejga kirsam maylimi? Kollej sira turibman. Undan ko'ra mollarni boq, mollardan foyda. Eskilardan bekarga gap qolmaganda dunyoni ish tugaydi, qishloqda ish tugamas ekan. Dada, mana qo'shnining o'g'li institutga kirayotgan ekan o'qishga. Meni ham bilimim yaxshi, men ham o'qishga kirsam bo'laman, katta odam, rahbar bo'lib ketaman. Obbo, o'qib olim bo'larmiding? Undan ko'ra 10 ta o'qish olganman, shularni boq. Mollarga qara, shulardan foyda. Ha, shu o't o'lanlarni mol ho'kizlar orasida nomim chiqmay qolib ketarkanman-da men. Yotishingni qara, qo'shni bolasini qara, ham karatez, ham o'qimishli, ham bir yerda rahbar bo'lib ishlayapti. Sen mol boshini boshlasan bilmaysan. Endi dada, men sizga aytdim-ku, karatez bo'lay desam qo'ymadingiz, o'qishga kiray desam qo'ymadingiz. Mol boshidan boshqa narsani bilmayman-da endi. Bo'ldi qilay, mol boshidan boshqa narsa yaramaysan o'zsin. Dada, dada, qo'shnining bolasi karatega boryapti-ku, men ham boray. Tinchak bilay, o'zi karatem chiqib turibdi. Bor mollarga qara, mollardan foyda. Assalomu alaykum. Voy! Voy qizim keldi, bolajonlarim keldi. Jondi shedavr. Assalomu alaykum adajon. Yo, ona qizim mana. Ona qizim. Voy kelganingiz zo'r bo'pti-da o'zimi bolajonlarim. Bugun do'ppidekkina osh damlayman. Hammamiz birgalashib maza qilib yeymiz-da. Bugun bizga uzrli. Armiyaga o'rtog'im mazasi yo'q. Ahvoli juda og'ir. Kuyov bo'lmasam bo'lmaydi. Sizlar bemalol, ha? Qani, tarvuzni olaylik, qani? Voy dadasi, siz vaqtingiz yo'qmi? Kuyov, sizni vaqtingiz qanaqa? Ming bor uzr. Mashinam buzilgan edi, usta gaplashib qo'ydim. Sizlar bemalol o'tiringlar, keyingi safar abzatlini birga o'tirib osh yeymiz, xudo xolsa, oyijon. Sizni ham vaqtingiz yo'qmi? Voy, do'ppidagini osh qilmoqchi edim, ha? Mazza qilib yerdiga. Mayli, qizim bilan o'tirib yeyveramiz, ha, qizim. Only you. Angel moya. Jivonim, men keldim. Ha, kiyo? Mashina tuzatgani keldingizmi? Yo'q, armiyaga o'rtog'imni ko'rgani kelgandim. Dada, ozgina pul berib turing, surishni kerak bo'lib qoldi. Ye, o'g'lim, o'zing yaxshi pul topsang, mendan pul so'ra, nima qilasan? Millionlab pul topsam ham, siz bergan 1000 so'mning mazasi boshqacha edi, dada. Baraka top olam, bergan tarbiyamga roziman. Nech pul kerak senga? Morojni yeysanmi? Shokolad olasanmi? Nima qilasan? Yo'q, qanaqa morojni? Bolalar bilan aroq ichmoqchi edik, 100 dollar berib turing. Nima? Dada bergan 1000 so'mning mazasini bilmadim-u, lekin dadaning kaltagini mazasi boshqacha bo'ladi-da. Dada, xatoyamiz sizga 10 ming berib turing. Maza! Assalomu alaykum do'stlar, men o'zim tug'ilib o'sgan joy Samarqand viloyati Ustqon tumaniga keldim. Mana ko'ryapsizlar, bolalar maza qilib o'ynayapti. Xuddi mana shunday biz ham o'ynab katta bo'lganmiz. Endi mana shu qizlarimizni sariq uni to'y brendi ostida ishlab chiqarilayotgan Happy Box o'yinchoqlari bilan xursand qilmoqchiman. Ketdik. Hoppa! Ha, bolalar nima gap? Sovg'a bor, kelinglar, sovg'a, sovg'a. Sovg'a beraymi? Mayli, sariq uni to'yistan sizlarga sovg'a olib keldim. Rizvor degan hamma do'konda bor. Bizlar bilan dilerlik, hamkorlik qilmoqchi bo'lgan dilerlar viloyatdagi Toshkent shahridagi mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qiladi. Sizlarga hozir o'yinchoqdan beraman. Sizlar o'zingizlarning fikrlaringizni aytasizlar, bo'ldimi? Million dollar chiqdi. Menga mushuk. Alayka. Zar. Zo'r.
Bu ne ya? Ne kaç? Zor ağam? Kalay ağam? Zor cide. Zor. Zor. Ye. Zor. Zor. Mana dostlar, Sariq bo'lib to'yiz respublikamizning barcha nuqtalaridan, barcha do'konlardan topishingiz mumkin. Biz bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lgan viloyatdagi va Toshkent shahridagi dilerlar pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bizga bog'lanishingiz mumkin. Sariq bo'lib to'yiz, bolajonlar tabassum. Chao. Hammaga salom do'stlar, kecha va'da berganimizdek bugun ko'cha-ko'yda har birimizni ko'zimiz tushadigan maktab yoshida bo'lishiga qaramasdan ota-onasiga, oilasiga ozgina bo'lsa ham yordam berish uchun ishlayotgan jajji singiljonlarimizni, ukajonlarimizni Sariq bola toys o'yinchoqlari bilan xursand qilmoqchimiz. Sariq bola toys skladiga keldim. Hozir ko'targanimcha o'yinchoqlarni olib ketaman va bolajonlarni birgalikda xursand qilamiz. Mana shunchani ko'tara oldim. Keyingi safar 4 ta 5 ta bola bo'lib kelaman. Ham ko'proq o'yinchoqlarni tarqatamiz. Ketdik. Nima ish qilasiz bu yerda? Qo'l sotaman. Kelishtirib berasizmi o'zingiz? Sizga bitta o'yinchoq beraman. Oling. Sizda har xil o'yinchoqlar chiqadi. Yaxshi ishlang, yaxshi o'qing. Bo'ptimi? Nima ish qilasiz? Mamma narsa tashiyman, odamga yordamlashib o'raman. Sariq bola to'y o'yinchoqlarini eshitganmisiz? Ha, eshitganman. Kulib qo'ying kameraga. Nima ish qilasiz? Jiyanimga qarayman. Lagan tashiyman. Qayerga tashiyasiz lagan? Mehmonxonadan kasxonaga. Shu 10 tami, 15 tami tashiganman. 15 marta tashiysiz. Juda katta ish qilar ekansiz. Oling, oling. Xursandmisiz? Bitta kulib qo'ying. Zo'rmi? Aha. Siz qalaysiz? Qayerdan topib keldingiz? Siz topolmadim. Tinchlikdan. Ya, ismingiz nima? Azizlar Xo'ja. Nima ish qilasiz bu yerda? Bu yerda bozorga keldim. Nima ish qilasiz bozorda? Pomidor sotadim. To'chnami? Ha. To'chlikdagilarga yordam berasizmi? Ha. Dars qalay? 5 olasizmi? Ha, 5. To'chnami? Nechinchi sinfsiz? 5 ga o'tdim. O'yinchoqlar bormi uyda? Ha. Ko'pmi? Yo'q, kamroq. Ya ko'p bo'lsa bermay qo'yaveraman. Yo'q, kam. Kammi? Tanlang. Sariq bola to'ys mana. Ichida har xil o'yinchoqlar chiqa. Qiz bolalar rasmi bordi, olmang, qizlarniki. O'shani oling, o'shani. Hoppa, olsangiz qarang. Buni ichida olsangiz qarang. 5 ta, 6 xil ichida o'yinchoqlar chiqadi. Mana korobkasini kapelka qilib ishlatasiz. Faqat yaxshi o'qib, uydagilarga yordam bering, bo'ptimi? Davay. Hop. Kelingsiz. Bermaymiz sizga. Ismingiz nima? Asilbek. Asilbek, nima bo'ldi oyoqqa? Yiqilib tushganman deyman. Va, yaxshi bo'lib ketdimi? Xudo xolisi, yaxshimi hozir? Bitta sizni xursand qilib qo'yaman. Uydagilarni aytgan qilasizmi doim? Malades, tanlang. Sariq bola to'ys o'yinchoqlar ichida har xil o'yinchoqlar chiqadi. Hoppa, oldingiz, xursandmisiz? Ha. Qizlarnikini olib qo'ydingiz-ku? Mana buni oling. Mana birinchisini. Birinchisini, bu yerdagi, bu yerda, bu yerni. Ha, o'shani oling. Buni qo'y. Xursandmisiz? Kulib qo'yaymi kameraga? Kameraga. Deb qo'y, kulib qo'y. Rahmat. Siz qayerdan keldingiz? Ismingiz nima? Asadbek. Asadbek, nima ish qilasiz bu yerda? Ish narsa? Ish narsa qilmaysizmi? Ish qilganlarga sovg'a beraman men, ish qilganlarga. Ish qiladiganlar bormi? Bo'pti, singlingiz bormi? Singlingiz bormi? Oling. Chamas keling. Siz nima? Ruxshona. Do'stlar, hozir Ruxshonani xursand qilamiz. Xursandmisiz? Ichida raza o'yinchoqlar chiqadi. Mazza qilib o'ynang, xo'pmi? Xo'p. Sizga ham rahmat. Xo'p. Siz nima? Sinatilla. Sizga zo'r o'yinchoq beraman, bo'ptimi? Mana shunaqa ishlashda mehnat qilishda davom eting, bo'ptimi? Tanlang. Ichida har xil chiroyli o'yinchoqlar chiqadi. Xursand bo'ling, gazini bosing, bo'ptimi? Sizga bitta sovg'a bersam maylimi? To'chnam? To'ys o'yinchog'ida men sizga bitta o'yinchoq. Bitta mors berasiz. Pulini beraman. Aha. Xursandmisiz? Oling. Bitta kulib qo'ying. Kulib qo'ymadingiz-ku? Rahmat. Ha, bitta o'yinchoq bersam xursand bo'lasizmi? Ha, bu o'yinchoq. Davay. Nechidan beri ishlaysan? Qalay, zo'rmi uyga yordam qilib? Zo'rmi kayfiyat? Davay. Mana des, gap bo'lishi mumkin emas, gazini bos. Xursand bo'ldingmi? Ha. Uyga borib, ukalaringni o'ynaysan, xo'p? Bos gazini. Beraver, ismingiz nima? Azbek. Azbek, o'yinchoqlaringiz bormi? Ha? Hozir sizga bitta o'yinchoq beraman. Mazza qilib o'ynaysiz, bo'ptimi? Ha. Tanlang. Ismingizmi? Muhammad Ali. Uydagilarga qarashasizmi, yordam berasizmi? Ha. Tanlang. Tanlang. Olganingiz. Sizning ismingizmi? Muhammad Ali. Uydagilarga qarashasizmi, yordam berasizmi? Ha. Mana desiz, o'yinchoqlaringiz bormi? Ha. Sariq bola to'y ustiga o'yinchoq eshitganmisizlar o'zi? Ha. Bo'ldi, oling. Olganingizni.
Qalay xursandmisiz? Keling sizga. Siz ismingiz nima? Odil. Uydagilarga yordam berasizmi yo faqat o'ynaysizmi ko'chadan ketib? Uyda yordam beraman. Tushunami? Keling. Xursandmisizlar? Gazini bosinglar. Yaxshi o'qinglar, bo'ptimi? Bo'pti. Qalay uydagilarga yordam. Qara ichida har xil o'yinchoqlar chiqadi. Sizga sovg'a qilsam maylimi bitta? Mana. Yaxshi. Xursandmisiz? İçinde harfli oyuncaklar çıkardı, hop. Kale. Zor mu? Ne masada yapsın? Kim? Bana sarı bolu tuz, tuhumça. Bana tülle tuhum buladı bu hal turuyu, boptu mu? Kale, kursan mısın? Kursan mısın? Çötke mi? İçti basıp, sokkanı kılıyla. Tuhuca mı? Ha, tuhuca yani adım. Ha, kale, yüdakilere yordan beri asıl mı? He. Tuhuca mı? He. Oyuncaklar zıba mı? Ha, kop. Kop mu? Ha. Kop olsa vermeye koyarım mı? Adadan acınca. İçinde var o, her kıl oyuncağıyla çıkardım. Mazak oynayız, bitti tuhumcan içinde. Kop mu? Kop. Rahmat hamlege. Valla yaşı okuyla de. Yaşı okuyla valla. Rahmat çilege. Değil mi? Bana dostlar, bugün künü bile sarı bura toys oyuncağlarını bolacanlarımızga tarqatıp, ularına kursant kıldık. Loyihamız devam için halesiyle bizi kullanıp kodlaştığı sizlerden bir tanesini soruladı. Bana şu videoya like basıp videosu için şöyle komentere, şöyle uzaklar kaldırıyorlar. Bu loyihanın umru kançalık uzak buluşu bu sizlere bağlı. Dostlar, arzımagan buluşu mümkün. Lekin bana şu kişiyle soğukamız bilen bolacanlarını hücudiyem kursant kıldık de böyleyim ben. Sarı bula toys bilen biz bilen hamkarlık kılmak için bugün vilayattaki taş... Dagi dilerler pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Hammaga rahmat. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Hammaga assalomu alaykum.